Xayrli oqshomlar. Soat millari 00:04:0, xullas, undan ham o'tdi. Alexa, havas qildim. Dugonaga qarang, uyqulardan qolib, hamma narsani unutib, mana bu yoqqa salyutlar otilishi kerak deb переживать lar qilib, nimaga lokatsiyalar o'zgarib, yomg'irli kunlarda quvonchdan borku, bulutlar yig'lab yubordi. Yoqdimi tabrik? Rahmat kattakon. Реально man shunchalik daraja qanday bo'layotgan, nima bo'layotgan, bu yerda yomg'ir, bu yerda lokatsiya hali неизвестно, lekin baribir ham hech narsaga qaramay sizlar реально ajoyib qildinglar. Rahmat sizlarga. Joningiz sog' bo'lsin. Sizni ovozingiz, man реально yaqin insonimga sizni обязательно chaqiraman deb niyat qilganman, yo onamga, yo otamga, yo yaqin insonlarimga chaqiraman deganman. Mana, nasib qildi. Hali birinchi marta emas, hali yana ko'p marta chaqiraman. Boshlanishi. Boshlanishi. Alexa birinchi bor ko'rib turishim. Ko'rardim o'zim, lekin hayotda. Manam. Bo'l, o'xsharkanmiz. Faqat videoda, faqat videoda bir birimizni ko'rganmiz. Rahmat kattakon. Rahmat, rahmat, rahmat. Sizdek dugonalar ko'paysin. Marjonka, sog' bo'ling.